Shimli двойка скидка ngizda nima bor deganligi, Valentino kostyum shimimizdan МК размер qolibdi, qizlar. Buni nechi pul sotganmiz? 1 250 000. 1 250 000 sotilingan, hozir скидка da 800 mingdan olsanglar bo'ladi. M размер lila yozinglar. Bezasdan, qizlar, judayam качество si zo'r, oldilari ручная работа bo'ladi. Keyin kattagina, uzungina turadi. 85 dollardan xarid qilsanglar bo'ladi, qizlar. Necha размер lar bor? Qorasidan 38, 40, jigarinidan 44, 46, 48. 44, 46, 48 размер larimiz bor. 85 dollar, o'zimizga ham tushmagan, qizlar, zo'r качество si. Hop, keyin тройка miz bor скидка da, qizlar. Mana 8. Fatima Turkmen brendidan тройка. Buni ustini bemalol ko'ylaklar bilan как плащ qilib kiysanglar ham bo'ladi. 38, 40 размер. Скидка da 900 ming тройка si, qizlar. Maza narsa. И mana bu Expos Line'dan 44 размер li тройка miz. Bu ham скидка da, qizlar, 900 mingga olsanglar bo'ladi. 50 размер bu modelimiz bor. Buni rasmini ham qo'yuvdim yaqinda. Turkda 50, qizlar, uzungina, 600 ming скидка da olsanglar bo'ladi.